Yigulini dodalardan chiqaringlar deganlar bordi. 07 bu. 07. 2004-yil ishlab chiqarilgan, yangiroq. Hamma yo'q yangi. Kraskalar qanaqa bo'lgan bunda? Kraskalar tobdan past. Strashninglar yo'qmi? Suyuklari butun? Hamma yo'q. Xo'p. Mana diskalarini ko'ringlar. 15 bu, 14 mi? 14. Xo'p. Antiradar ham bormi? Antiradar, video registratsiya hamma yo'q. Ya qoyli. Qoyli. Mali bo'qib yoribsiz-a, aka buni? Motorimiz nechchi bu? Motor 3 aka. 03 motor. Rasxod qanaqa? Benzin 6.5 ta 7 ta 92 xo'p bo'ladi. Xo'p. Motorni o'zini remont qiladigan darajada bo'lgan yo'q-a? Ochilmagan. Ya qoyil aka. Mos korobkasi 5 ta. Mos ovoz bormi? Yo'q. Korobka 5 talik. Mos ovoz bormi aka? Korobkadachi. Gaz gaz yo'q dedik. Mana boshlab aylanib qolyapti. Mana balonlarni ko'rsatib o'tdim. Navbat salonga. Mana video registrator, antiradar, zadnya kamera hamda mijgar punktlari bor. Yo'lni ochamizmi? Orqani? Mana ochdim. Pultni ochib yuboramizmi? Bo'ldi gap yo'q. Mana uzuklari, magnitofonlari. Chuk dedi o'zi ham. Mashina qaytdi aka. Video registrator. Hop, zapaska baloni, benzin bak, shumka bo'lgan ekan avtomashina. Polni shumka bo'lsa, bu taglari chirib bosh qilib qo'ymagan, ha? Toza. Hop, nech pul dedik buni aka? 3200 dollardan kamini qilib beramiz. Har qanday dokumentga imkoniyati bor-a? Bo'laveradi, har qanday dokumentga o'tkazib berishdi. Hop, bo'ladi. 3000 dan pastda bitaveraman. Qancha atrofda bitadi? 3200 dollar uchib berasiz xolosmi? Ha, 200. Tushunarli. Variant beramizmi? Gap yo'q. Telefon raqamingiz. 90. 90 lik. 409. 409. 99 90. 99 91. Telegram bor-a? Xo'p. Mana o'sha sizlar kutgan Jiguli'ni dodalaridan davom etamiz. 90-yil ishlab chiqarilgan 06 Jiguli avtomashinasi. Xo'p. Kraska qanaqa bo'lgan? Bir kraskasini so'rab o'taylik. Polni kraska, strash kaltaklari, suyuklari butunmi? Ko'rsatib olaveradi xudo xolasa. Motor qismi, motor nechchi? 06 motor. Rasxod qanaqa? Tushma. Motor rasxod yo'qmi o'zini? Yo'q, rasxod. Xo'p bo'ladi. Gazdami bu, benzindami? Gaz, propan. Propan. Nechtalik u? Nechtalik? Ha, bo'ldi, xo'p, hozir ko'ramiz. Mos korobkalarda ovoz yo'qmi aka? Yo'q, ovoz yo'q. Ovoz yo'q, ha? Korobka nechta, 4 talikmi bu? 4 talik korobka ana. 13 15 bu 14 ekan. 14 balolar. Xo'p. Salon qismi, chexol, gazoy poliklari, bu yoqlarini ko'ringlar. Magnitofonlari bu yoqda mana. Tapidalarga chiroyli qilib kojunli chexollardan tiqilgan mana. Mashina qayerdiki bu? Pioner kolonkalar. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi aka? Orqasini ochib o'raylik. O, pulti bor. Qoyil. Propan bu 60 nechtalikmi? 35 talikmi? 45 ta 50 talik. Xo'p. Tushib ketib qolar ekan 1 minutga ushlab turasan. Benzin bak. Pol holati. Zapaska balonida o'rni bor, o'zi yo'q. O'sha gap. Bosh omon bo'lsa topi topiladi. Bu nech pul bu aka? 21 milliondan chiqaram. Kami bor. Dokument har qanday dokumentga bo'laveradimi? Dokumentni egasi ta tayanga, afalini. Javobi generalni o'zi gaplashadi. Generalni doverniskga o'zi gaplashaveradi xudo xolasa. Gap yo'q, 21 million kam bor deyapsiz, endi savdo bo'ldimi, bo'lmadimi? Bo'lyapti. Qancha savdo bo'ldi sir bo'lmasa? 18 yana qilishdagi 19 ga 3-4 5-6 millioncha variantga o'sha bermadim. 19 ga naqa berib yuborasizmi? Qo'shingizga. Ye, ana variantga qilsa bermadingiz. Naqiga berib yuboring-u. Hali gap bor-u. Qizi tengi chiqqanda berib yubor deyishadi-yu. Tengi chiqsa siz gap. Telefon raqamingiz? 91. 91 lik kod bilan. 666 4313. Telegram bor-a? Ha, bo'ladi. Demak, qadrdonlar, o'sha aytgan gap, Jiguli'ni dodalaridan xudo xolasa chiqarishda davom etamiz. 2 yili
78-yil ishlab chiqarilgan 06 Jiguli avtomashinamiz. Mana bu yo'llarni chiroyli qilib qo'yibdilar mana. Xo'p, endi kraskalari bir qator bo'lgan bo'lishi kerak albatta. Strashnik altak-faltaklari yo'qmi? Suyuklar butun maki. Ko'rsatib olaveradi. Gap yo'q. Mana bu yoqqa o'tar ekanmiz. Avtomashinani sakadiska balonlariga balonni almashtirib olsa bo'lar ekan, ha? Unga chiqarib berilaveradi. Xo'p. Motor qisqa haqida ma'lumot beramiz. Motor necha aka? 03 motor. Rasxod qanaqa? Tushunarli. Xo'p bo'ladi. Gazimiz bor. Temir metan. Moskarovka? Tiniq. Ovoz yo'q, ha? Xo'p bo'ladi. Gap yo'q. Ash qator bir qator ko'rsatib qo'yaylik. Hormaylar aka, charchamayapsizlarmi? Kojunli salon, chexol poliklar bo'lgan. Magnetofon bormi? Pioner magnetofon kolonka. To'y qoradi-da. Mana. Yo'qlar bemalol qo'lingizni qo'yib, damni olib ketgani ham bo'ladigan imkoniyatlari bor ona. Demak, 100 salik temir metani bilan tanishib chiqamiz. Xo'p, zapaska balon, benzin bak o'rni yo'q. Benzin bak yo'q, zapaska balon yo'q. Faqat gazda ekan avtomashina. Aka, nech pul deyapsiz buni? Mana 23 deyapti. 23, aha. Qancha tushib beramiz, xudo xolasa? Endi bitta bozorda turibmiz aka. Biz ham so'rayveramiz axir. 18 atroflarda bo'ladimi aka? Qancha? 50 qo'shaylikmi shunga? 50 emas. Undan ham ozroq qo'shaylikmi? Ozroq, yaxshi o'g'ri. 19 ga beramiz aka. 19 ga berasanmi? Ye, ana bo'lmasa. 18 beramasam yo'q siz, 19 beraman yo'q siz. Qanchaga beramiz aka? Bo'ladigan narxa. 21 million so'm baxti olsa bo'ladi. 20 dan ham o'tmaydi balki. Telefon qilaversa, o'zlaring gaplashar ekansizlar bo'lsa. Gap yo'q. Telefon raqamlar? 91. 91lik. 131. 256. Telegram ijtimoiy tarmoqlarida borsiz, gap yo'q. Biz iltimoslarga bino mana yetib keldik. Tog'amiz aytdilar-ki, mana shuni ham chiqarib yuboring, deyshti. Arzonroq beraman realni xaridorlarga, deyshti. 82-yil ishlab chiqarilgan Jiguli 06. 03 motor. Kraskasi bir qator bo'lgan, sujet, strashnik kaltaklari chirib boshqa bo'lgan joylari yo'q. 03 motor, rasxod yo'q, muskarubkasi yaxshi dedik. 100 talik temir metani bor. Bu tog'a antiprizmi bu? Ha, tog'am hali ham band ekanlar. 06 bu. Mana. Balonlari yaxshi, hadoylari zo'r dedik. Navbat salonga, chexol poli yangi giroq nisbatan gap bo'ldi sizga. Hozir o'shani korobka turtdalik. Xalarni ko'rsatib boraman. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'lib chiqaman. Tog'a dokument qanaqa bo'lgan bunda? Dokumenti o'zimizni mahalla nomida. Biz anaqangi bir bexijolat o'tkazib olaveradi. O'tkazib ham olaveradi, genalni ham qo'laveradi. Xohlaganiga. Korobka to'rttalik ekan bu. To'rttalik, uchtalik temirga, to'rttalik biri, uch motor. Bo'ldi, hozir men u yog'ini ham ko'rsatib kelay. Zapaska balonni bor, 100 talik temir metani mana. Benzin bak qisqartirilgan ekan shekilli. Qo'l holatda. Lada 16.00. Tog'a, men sizga endi arzon firish tog'a deb aytib qo'ydim. Yo'lda qilib aytasiz endi. Nech pul bu? Buni endi 23 million deyapmiz. Aha. 20 millionga berib olamiz. Kamini qilib bering, so'ra 18 ga bering. Yaxshiroq. 18 ga. Naqiya realni xaridorga. Bo'lmaydimi? Bermagan pulingizga dehqonlarga berasiz. Telefon qilaversang gaplashaverasizlar-da. Gap yo'q. Kam ketigini. Telefon raqamingiz 90. 90lik. 560. 560. 64-71. 64-71. Telegram ishlatmaysiz? Yo'q, unaqa. Xo'p bo'ladi. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik, salomat bo'ling, tog'a.
Demak 2009-yil ishlab chiqarilgan Labo so'rashganlarga 2009-yil ishlab chiqarilgan Labo avtomashinamizni ma'lumotni yetkazishga harakat qilamiz. Koreyskiya Labo avtomashinasi. Xo'p. Nima chiqim bor hozirgi kunda, tog'a? Moskarovkasi haqida, xadoylari haqida ma'lumot bersiz. Xolos, mustavoz yo'q. Mustavoz yo'q. Korobkadachi. Chavoz bor. Ali 1-2 ga tushayotganda muammo qilmaydimi axir? Yo'q, yo'q. Siz o'zingiz muammo qilmaydi. Umuman muammo qilmaydi, gap yo'q. Xadoylaridachi? Yo'q. Motor rasxodlari? Abtolemeydi. Abtolemeydi. Gazdan bu? Antipriz. Propan metan. Ha, propan metan. Nechtalik u? Zavodskoy propan. Ha, zavodskoy? 65 talik metan. 65 talik temir metan. O, mana bu yoqlar ishlaydi-da. Yaxshi. Chexol bor, polik bor. Yurgani qancha ekan tog'a buni? 672. 672. Bir qo'l mashinam bu, xudo xolosa sizni. Gap yo'q. Akkumulyator mana. Tog'a tenti ham bormi? Tog'a bitta savol. Svarka bo'lgan. Chirib qolgan joylar yo'qmi? Yo'q. Endi qilingan mashina. O'ziga o'xshagan oladigan odam minatda baribir. Qilingan mashina. Aha. Resorlarda svarka bo'lgan joylar yo'qmi? Teshilib qolgan. Tenti yo'q dedi-ga. Ruxsatnomasi bor. Mana propan temir metan ham bor, propan ham bor zavodskoy. 65 talik temir metan, zapaskasi ham joyda. Balonlar, xudo xolosa, yaxshi, yangi ekan. Mana bir qator ko'rsatib o'tdim. Tog'a, dokument qanaqa? Ha? Ruxsatnomasi nimasi? Dokument qanaqa bo'ladi? Generalli davernis bo'laveradimi? Farqi yo'q. Xaridorning talab va istaklariga bog'liq o'tkazib beriladi. Davernisni qilib beriladi, trastoy ham, generalni ham o'tkazib. Xo'p, necha pul so'rayapsiz endi? 6.5. Chu qimmat aytmay to'g'ri. Yo'lda qilib aytaylik. Chunki qimmatasiz 2-3 ta bozor qolib ketaverasiz. Maqsad sotish. Sotishmi? Yo'lda qilib aytaylik, tezroq sotib olaylik. Xaridor shu o'ziga o'xshagan minib dehqonchilik qiladigan odamlar bo'ladi. 6.000 ga 4.000. Ozmas kamini qilib beraverasiz. Variant berasizmi? Yo'q. Variant berilmaydi. Endi 2-3 oygacha sharoitni qilib berasiz to'g'a bo'lmasa, shu atrofdan bo'ladigan bo'lsa, yetmay qolsa, 1.5 ming yetmay qolsa bo'laveradi. Gap yo'q. Bartergachi? Barterga yo'q, barter qilmaymiz. Naqd pul kerak. Mana do'stlar, tog'am xudo xolasa chiroyli qilib narxi beraman dedi. 6.5 ming deyotgan edi, 6 mingdan kamini qilib yozib qo'yaverdi dedi. 6.5 mingdan kamini so'rarasizlar. Tog'a telefon raqamingizni aytib bering. 91. 91lik kodi bilan. 118. 118. 0412. 0412. Telegram ishlatasizmi tog'a? Oddiy telefon. Bu ana Telegram orqali yozishadi sizga. Salomat bo'ling tog'a. Ular pul topar avtomashinalarini ko'proq chiqaringlar deganlar uchun 2011-yil ishlab chiqarilgan Hyundai Porter avtomashinamiz oq svetda. Xo'p. Buni nima chiqimi bor hozirgi kunda aka? Chiqimi yo'q aka. Maloshnyomi oqmi aka bu? Bu yoqdan qaraganda maloshni ko'rinyapti, bu yoqdan qaraganda. Hamilyon deb aytdingiz-ku. Xo'p. Kraskasi bormi aka? Kraskasi bitta bor aka. Aha. Demak, ana shu qo'l bilan ko'rsatilgan joyda kraskasi bor. Qolgan joylari yaxshi. Ko'rsatib-o'laveradi. Qolgan joydan chiqib qolsa-chi? Qolgan joydan chiqmaydi aka. Xudo xolosa qolgan joydan chiqib qoladigan bo'lsa, 100 dollar puli ochiqchasi faqat beraverasiz. Gap yo'q. Xo'p. Xadoy qanaqa? Xadoylar zo'r ekan. Gazi bor ekan, nechta? Gaz 160 talik. 160 talikdan bittami? Ikkita. 80 talikdan ikkita. 100 ana. Shunaqa bo'lib qolyapti, hech qisi yo'q. Xo'p. Bu yo'llar elektriski. Bu haligi konditsioner lyuks emasmi? Ha, konditsioner lyuks. Konditsioner lyuks. Konditsionerlar hamma yo'qdi. Bu kamera aka ishlaydimi bu? Kamerada ha, antiradar kamera. Antiradar kamera. Audio sistemalari. 139 ming yurgani. Yaxshi, zo'r aka. Xo'p, bu yo'llar mana o'zi ko'rdingizdek, orqada kolonkalari bor. Pionermi bu? Ha, pioner. Zo'r. Motor motor nima bo'lgan aka? Motordagi ish yo'q aka. Aytmoqchimanki, gazga o'rnatilganmi axir? Gazga o'rnatilgan. Tushunarli. Motorga o'rnatilgan. O'zini motoriga. Xo'p, bu hali delikmanki, termiz a? Bas. Kapali yon ochiladi aka. Ha, kapali, kapali. 1.5 tonnagachami, 2.5 tonnagachami? 2 tonna yuklab aka bemalol yuraveradi aka. Bemalol 2 tonna. Yuklaverasiz, 4 tonna ishga qiynalib qo'yadi. Aha. Balonlar bor aka. Xudo xolosa, nima deydi? Xaridor o'zi bilan. Oladi, ish qilib yuraveradi. Oldindan zakaz olib qo'ysa ham mayli. Ha, bo'laveradi. Xo'p, bo'ladi. Nech pul deyapsiz buni? 13 ming so'rayapti. Kami bor. Kami bor. Dokument xohlagan dokumentga bitaveradi.
Xo'p bo'ladi. 13 ming kam bor, bu akib 12 dan sal pastroq tushib beraverasizlar. Qancha endi bo'ladigan narxini aytingchi? Endi bozorda 11.5 atroflarida, 11.5 atroflarida kamroq beraverasizlar? Endi so'rashaveraman. Gap yo'q. 11.5 atroflarida telefon qilaversan, kamroq beraveraman. Xo'p. Telefon raqamingiz? 90. 90lik 582 20 60. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik, salomat. To'g'rimi? Hyundai Koreyski, Hyundai Starix 98-yil ishlab chiqarilgan. Endi bir qator kraska qanaqa bo'lgan bunda? 30% kraskasi bor. Aynan qaysi detallarida? Old kapotda va orqa kapotda. Strashniklari yo'q, ha? Metlanga. Mana arlari meni yaxshi ko'rib qolaveradi aka. Metan gaz nechtalik u? 145 ta. İkita gazı var. İkita gazı var. 80 ta 65 ta. Bitta to'ldirganda xudo xolasa bemalol bemalol aka. Yuraveradi. Hech xavotir olmasdan Moskvaga ham chiqib ketaveradi. Gap yo'q, xo'p bo'ladi. Oldini ochib ko'rsatamizmi aka buni motor? Bu haqida ham biroz ma'lumot berib o'tib ketsak, pulti bor ekan-a buni? 25 ta. O'zingiz ochib beravering. Dokument qanaqa bo'lgan aka bunda? Nimasi? Dokument. O'zingiz nomingizdan? Ha, o'zimdan. Motor qismi haqida biroz ma'lumot bersangiz. Motor, prostor motor. Aha, prostor motor, 4 talik. Rasxoti? Rasxoti 280 yuradi, 2 ta metani bor. Yo'q, o'zini lishni rasxoti yo'qmi axir? Yo'q. Motor qiladigan darajaga yetib borib qo'ygan yo'q. Gazni aytib o'tdik, akkumulyator mana. Ko'rib turganingizdek. Shofir bilan 12 ta o'rindi. Ha, shofir bilan 12 ta o'rindi. Bemalol o'sha aytgan, boya aytib o'tganimizdek, Moskvaga, o'sha Rossiyaga qatnash mumkin. Xo'p. Bu antiprizma aka? Antiprizma. Xo'p. Bu yog'i haqida ham bir ma'lumot berib ketamiz. Xadoy qanaqa? Yaxshimi aka? Balonlar mana ko'rib turganingizdek, xadoylar yaxshi. Navbat salonga. Damazi tog'asi desa ham bo'lar ekanda buni. Obchi, bu yo'llar elektrichki. Mana ma'lum avtomat korobka. Aka, qarab o'ring. Xo'p. Mana bu yo'llar qanchasi. Bunda ham sport rejim bor-a? Sport rejim. Avtomat korobka. Ha, bu yo'q haqida ham biroz ma'lumot berib ketsangiz. Konditsioner. Aha. Xo'p. Pulti bor ekan, ishlaydimi pulti? Pulti ishlaydi. Sport rejim. Hammasi ishlaydi hozirgi kunda. Hech qanaqangi kamchiligi yo'q. Mana bu yo'llarni ham bir ustamini hozir ko'rsatib qo'yaman. Sidinalar ham tiniq holatda hozirgi. Assalomu alaykum xolajon, tuzimsiz? Rahmat, xudoga shukr. Xudoga shukr xolajon. Tuzimsiz. Tanib qoldim, o'zingga deb qadrdim. Yashang to'g'a. Xolajon. Xo'p. Rahmat, umringiz uzoq bo'lsin xolajon. Xo'p. Buni orqasini bir odam ko'rsataylik. Ochil endi. Aka, bir minutga qarab o'ring endi. Mana do'stlar, xullas tushib ketib qoladi ekan bu. Mana bu yo'llarini ko'ringlar. Xullas davas hisoblaganda bu ham. Tungi rejimlarga bemalol xullas. Biz yetkaza olmagan ma'lumotlarni akamizga qo'ng'iroq qilib, ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladimi? Men hali unchalik bu avtomashina haqida ma'lumotga ega emasman. Shu sababli aytib buyurmasizlar degan umiddaman. Chunki bu haqida hali bizda unchalik o'quv yo'q. Inshaalloh xudo xolisa albatta o'rgana olaman. Kamchiliklar uchun uzr so'rayman albatta. Dokument qanaqa dedik aka buni? O'zimning nomimda deysiz? Firmam nomi joyganman. Aha, o'tkazib berishda muammo bo'lmaydi. Nech pul deyapsiz buni? 6.5 ming deyapti. Tushib. 6.5 ming, 6 ming atrofida pastda yo'l salpal yo'llatib berasizmi? Atrofida beraman. 6 mingda o'ziga Ash muzikadan qochamiz-o. Gap yo'q, har dorga talab istaklariga bog'liq. Telefon raqamingizni aytib bering aka. Bizga yetkaza olmagan ma'lumotlari o'zingizga telefon qilishadi. 93lik 640 21 00 21 00 Telegram bor-a? Bor. Xo'p.